Bugun afsuski ayrim ommaviy axborot vositalari iqtisodiy muammolar yoqasida turibdi. Iqtisodiy muammosi bor jurnalist tahlilga e'tibor qarata olmaydi. Balki vaqti kelgandir jurnalistlarni masalan maxsus bir loyihalar uchun pul to'lab, maxsus bir guruhlar bilan ishlab, ommaviy axborot vositalaridagi jurnalistikamizning sifatini oshirishga. Chunki bitta blogerga aytaylik sotilishi oson. Bir kishi uni orqasida turib, lekin butun tahririyatni sotib ola olmaydi hech kim. Ya'ni fikr baribir himoyalanishi kerak, fikr baribir moliyalashtirilishi kerak degan fikrdaman. Rahmat e'tibor uchun. Internet jurnalistika nimaga bugun rivojlanmoqda? Gazetalarga nisbatan bu hali aytib o'tganimdek, bugungi davr talabi, orqaga yo'l yo'q. Bugun gazetalar ham sekin bunga moslashishga majbur, shart bu balki eshitilganda balki juda ham birki qo'pol eshitilar, lekin hozir qattiq bir shunaqa bir jarayon ketyaptiki, jurnalistika gazeta jurnalistikasi internet jurnalistikasiga moslashish kerak. Bugun hamma o'sha gazeta redaktsiyalariga ham biz tavsiya beryapmizki, internetda sekin o'tishni boshlash kerak, internetda ishlashni boshlashingiz kerak. Nimaga deganda, internetni auditoriyasi gazetaning auditoriyasiga qaragan juda ham katta va har bitta yozgan jurnalist ko'proq odam o'qishini xohlaydi o'zini yozgan materialini, ko'proq odam nima deydi, ko'proq tarqalishini xohlaydi. Endi bundan tashqari iqtisodiy ahvoliga to'xtalib o'tdingiz. Bu masala bo'yicha kechagunda prezidentimizning qarorlari chiqdi. U bo'yicha biz hozir takliflarimizni berishimiz kerak. Umuman bosma ommaviy axborot vositalarini iqtisodiy ahvolini yaxshilash, ularni xodimlarini oylik maoshlarini ko'rib chiqish masalasi, lekin men rosa o'ylayapman, qanaqa bu narsani qilsak bo'lar ekan deb. Nimaga desangiz, davlat tomonidan qanaqa yordam bo'la olishi mumkin moliyaviy. U uchun qanaqadir fondlar bo'lganda edi. U fondlar aytganingizdek, qanaqadir grantlar asosida qo'llab-quvvatlasa. Endi bu narsa ham hozir ko'rib chiqilmoqda. O'sha yangi fondlar joriy qilinyapti. Ularni o'sha moliyaviy manbalari belgilanyapti. Endi davlat oldin qanaqa yordam bergan? Xabaringiz bor, majburiy obunaqa bergan, majburiy obunani hisobidangina gazetalar amal faoliyatini yuritgan. Hozir endi unaqa bo'lishni iloji yo'q. Faqatgina moslashish kerak, moslashish kerak hozirgi davrga. Shundagina to'g'ri faoliyat olib borish mumkin.